Assalomu alaykum. Bugun freestyle'da Telegramga stiker yasashni o'rganamiz. Buning uchun bizga Photoshop va bitta PNG formatdagi rasm kerak bo'ladi. Buning uchun biz Photoshopda avvalambor Telegram stikeri uchun kerakli 512 kenglik va bo'yi 511 расширениясini 150 qilib olamiz. Bizda muhit tayyor. Shuning ichiga kerakli rasmni tashlaymiz. Misol uchun Python programmani logotipi. Xo'p. Buni to'ldirib olamiz. Shiftni bosib turib kengaytirsak bir xilda to'ladi. Помещайтni bosamiz. Ana endi волшебный plastik tanlab oq joylarini o'chirib chiqamiz. Xo'p, fonni ham o'chirib qo'yamiz. Xo'p. Endi bizda Python logotipi paydo bo'ldi. Endi buni PNG ko'rinishida saqlanib qilamiz. PNG tanlanadi. Ismiga Python deb qo'yamiz. Xo'p, bizda shu ismli format mavjud ekan. Ya'ni bitta rasm Python 1 qilib qo'yamiz. Bizda PNG paydo bo'ldi. Xo'p, mana bizning PNG formatimiz. Ya'ni orqa fonida hech narsasi yo'q. Oddiy rasm o'zi. Endi Telegram ochamiz. Stiker botni qidiramiz. Mana stickers new pack, chunki biz birinchi marta stiker qilyapmiz, shuning uchun new pack ga bosamiz. Ana endi stikerlarimiz yig'ilib turadigan nabor ismini yozamiz. Misol uchun programma. Ana endi bizdan PNG formatdagi boya aytganimiz 512 ga kenglik va bo'yi 512 gacha bo'lgan uzunlikdagi rasm tashlashni so'rayapti. Biz shu rasmni tashlaymiz. Faqat притащите сюда изображение tanlaymiz. Tepadagisini fotografiya emas. Отправить deb bosamiz. Ana endi biz bu stikerni chaqiradigan smaylik tanlaymiz. Misol uchun xo'p, buni bosishimiz mumkin. Buni bosishimiz mumkin. Ya'ni yo bu yoki bu smaylikni bosganimizda bizda mana shu stikerlar ro'yxati chiqib kelishi mumkin. Qo'ydik. Ana endi publikatsiya qilamiz. Пропустите этот шаг bosamiz. Ana endi bizning stikerimiz tayyor. Ana endi biz stikerimizning ismini yozishimiz kerak. Misol uchun Python logo. Bizda chiziqcha mumkin emas ekan. Python logoni o'zini yozib qo'yamiz. Ana endi bizning stikerimiz tayyor. Mana добавить stikerini qo'yamiz. Ana endi biz komandaga kirib emotsiyani zo'r belgisini tanlaganimizda bizning stikerimiz shularning orasida chiqib keladi. Hop, biror bir insonga buni yuboramiz. Misol uchun mana bu akkauntdagi bolaga zo'r stikerini o'rniga Python stikerini yuborsak, albatta bunga Python stikeri yuboriladi. Bu Telegramda osongina stiker yasash usuli edi. Freestyle guruhini kanalini kuzatib borsangiz, bundan ham yengilliklarni ko'rishingiz mumkin. Rahmat.